Mana bu tasvirlar Yangi Hayot tumanida tezkor tadbir davomida olingan. Ma'lum bo'lishicha, profilaktika inspektori, jinoyat qidiruv bo'limi, Milliy gvardiya xodimlari hamkorlikda tumanda joylashgan xonadonni xolislar bilan ko'zdan kechirishganda, uy ichida sharoit yaratib, giyohvandlik vositalari yetishtirilayotganligi aniqlangan. Mazkur giyohvandlik vositalari daliliy ashyo sifatida olindi. Xolislar ishtirokida bayonnoma rasmiylashtirib olindi. Ekspertiza tayinlandi, ekspertizaning xulosasiga asosan qonuniy chora ko'riladi. Mazkur o'simliklar xonadonda o'z-o'zidan o'sib qolmagan, parvarishlangan, hatto havo aylanish tizimi ham o'rnatilgan. Shuningdek, xonadonda giyohvandlik vositalarini iste'mol qilish uchun moslamalar topilgan. Ma'lumot uchun, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-moddasiga ko'ra taqiqlangan ekinlarni ekishga sud hukmi bilan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishi mumkin. Agar siz ham giyohvandlik vositalarini yetishtirilishi, sotilish haqida biror bir ma'lumotga ega bo'lsangiz, 102 raqami orqali yoki profilaktika inspektoringizga xabar qiling. Shaxsingiz sir saqlanishi ta'minlanadi.